Ali jonali, qo'llari yuvishlari o'zlari. Voy, bu odam ko'p ha. Salom alaykum, Nodir aka. Endi hayiti aka oldimi? O'shanga odamlar hamma shu bugunga taqab chiqibdi. Sochimni kim olib qo'ya olmaydimi? Shogird bogird Endi nima bo'ldi? Ye, saytiga keldingizmi? Ye, Uka. Mana aka, 3 oylik arenda. 3 oy senga yaqinlashing ha. Charchamagin. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, bular hammasi bor-u, klientda, shogird emas. Keyinroq chiqing. Sartaroshlarning ishi zo'r bo'lib qolibdi-da. 3 oylik mashinasini arendasini bir kunda. Salom alaykum, Nodir aka. Va alaykum assalom. Ha, qayerga ketyapsan? Sartaroshga chochimni oldirib oling. E, bu yerda kuchim bor, keyingi hayit ham oldira olmaysan. O'zim chiroyli qilib qo'yaymi? Siz sartaroshmisiz? Ha? Nishonda zot otuvdingiz o'tgan kuni. Eski kasbim o'zi sartaroshchilik mani. Yo'q, e. Ha? Men mana shu yerda oldiraveraman. O, o'ylab ko'r, uyda cho'tki qilib sharoit qilib qo'yganman. Keling, xushgo'llik bo'g'irsa olib beradi. Bo'pti. Yur, yur. O'g'lim, sen yur. Oyingga aytgan, mani mashinkalarim tez tayyorlab tursin. Xo'p bo'ladi. Hali. Mana shu yerda olan. Ha, shu yerda o'tir, o'tir, o'tir. O, o'tirmaysan, voy, olman mana. Bosh yuvormaymizmi? Ha, yuboramiz. O'g'lim, tayyormi? Tayyor, olib boraymi? O'tir, o'tir, ha. Anqayma, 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 o'tir, o'tir. Oy, odamim ko'p, o'tirsangchi. Ota. Aka, nima qilib qo'ydingiz? Yo'q, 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 hech nima qilmadi, hech nima qilmadi. O'tiring. O'g'lim, ana yangi suvdan olib chiqqan bor. Hozir yangi suv chiqibdi. O'shani mazasini ko'rib berasiz. Voy, cho'tga olib qo'yaman mana. Qara, mametlarim, kartofkalar cho'tga chiqyapti. Mana uka, Mikoni qo'liga chiqdi. Yangi tam. Qara. Bilaman, buni ichaman, aka. Sochni olingchi. Bo'ldi, bo'ldi. Bundoq burib tur, burib tur. Bilan qoldi. Odiljon, qaror bolam. Vada. Do'konga chiqasan, amaqingga aytasan. 1 kilo bering degan. Bor. Ana, ukam bo'ldi, endi soqqani sani. Sochim orqasini ko'rsating. O'zi oynang bitta uyga borib ko'rasan. U kun bo'lsa aytgin, soch olishga. Ota, bu ishimiz bo'lmaydi. Ertaga dabdalarimiz chiqib ketadi. To'g'ri aytasan, bolam. Borib o'yinchoqlaringni yig'ishtirgin, ukangnikini ham yig'ishtirgin. Nega? Ertaga hayitni masjid oldida sotamiz. Zaminaning nomlari Oqmula, Ali jonali, qo'llari yulishlari o'zlari dili jonali.